Assalomu alaykum, she'riyat shaydolari. Bugun sizlar bilan "Qaydasan, g'azalim" orqali uchrashamiz. G'aribi bechoraman, shoh sanamim, qaydasan? Dardingda dilforaman, gul sanamim, qaydasan? 7 yil, 7 vodiy, 7 iqlimda sarson, sarsoni sadporaman, shoh sanamim, qaydasan? 7 yil, 7 vodiy, 7 iqlimda sarson, sarsoni sadporaman, shoh sanamim, qaydasan? 7 yil, 7 vodiy, 7 iqlim. Inson umri tugab, tan tuproqqa yetgandan keyin 40 kundan keyin ruh yuqoriga ko'tariladi. Ruh yuqoriga ko'tarilib, o'z manziliga yetib borish uchun 7 yil, 7 vodiy, 7 iqlimni bosib o'tadi. Ruh yengil bo'lsa, shulardan qush kabi uchib o'tib ketadi. Agar ruh og'irlik bo'lsa, quyi vodiylarda, quyi qatlamlarda qolib ketadi. Yana yettilikning bir tomoni, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vassalam ham 7 vodiy, 7 osmon, 7 qat, 7 iqlimni bosib, yuqoriga, mehrojga ko'tarilib, keyin qaytganlar, tushganlar bir oz fursat ichida. Yettilikni Oshiq G'arib Shohsanam dostonida ham, masalan, Shohsanam ham 7 yil ishq sahrosida sargardon yurib, sargardon bo'lib bo'lganligi ko'rsatiladi. Albatta, bu o'sha oshiqni haqqa yetish uchun o'sha yettilik vodiyni bosganligi timsolida kuylangan. Xirgoyi yo'lda o'qiyman. G'aribi bechoraman, shoh sanamim, qaydasan? G'aribi bechoraman, shoh sanamim, qaydasan? Dardingda dilforaman, gul sanamim, qaydasan? 7 yil, 7 vodiy, 7 iqlimda sarson, sarson sadporaman, shoh sanamim, qaydasan? Bunchalar ham kuydirib, vaslingga zor yettirma. Bunchalar ham kuydirib, vaslingga zor yettirma. Ishqingda devonaman, gul sanamim, qaydasan? Shahobazning yurtini borib ko'rdim, uyini topmayin g'amxonaman, shoh sanamim, qaydasan? G'arib o'zga demagun, Majnun Farhoddan bir yo'lingda yagonaman, mehribonim, qaydasan? Haqni debon sanamjon Mansurdorga osildi. Haqni debon sanamjon Mansurdorga osildi. Doringga ravonaman, shoh sanamim, qaydasan? Bir yigitki mashrabni gado etib yig'latding, dardingla hamxonaman, mehribonim, qaydasan? Seni debo sanamjon pirim yerga kirgandi, el ishra begonaman, ey sanamim, qaydasan? Borim kuyib kul bo'ldi, ko'ngil bog'in malikasi. Borim kuyib kul bo'ldi, ko'ngil bog'in malikasi. Sensiz cho'p savoraman, shoh sanamim, qaydasan? Vasling qumsa bulbullar bog'da nola aylagay. Vasling qumsa bulbullar bog'da nola aylagay. Ishqingda avoraman, gul sanamim, qaydasan? Nigoh solsang sanamjon, sahro emas, gulzorman. Nigoh solsang sanamjon, sahro emas gulzorman, bog'ingda gul lolaman, shoh sanamim qaydasan? Pir komillar seni deb faqri fano ketdilar, pir komillar seni deb faqri fano ketdilar. Ishq uzra durdonaman, chin sanamim qaydasan? La makonda bo'lasan, arsh aloda turasan, la makonda yurasan, arsh aloda turasan. O'zingga parvonaman, haq sanamim qaydasan? O'zingga parvonaman, haq sanamim qaydasan? Rahmat.